Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. 4-sentyabr kuni Stokgolm sudida boshlangan mahkama jarayonida Shved prokurori Gunnar Stetler, Gayana Avekan, Rustam Madumarov kabi Gulnora Karimovaga yaqin shaxslar nomiga ochilgan ofshor shirkatlari, ularga qarashli aksiya va boshqa boyliklarning asl egasi aynan Gulnora Karimova ekanini tasdiqlovchi faktlarni taqdim etdi. Bu haqda Sof nashri xabar bermoqda. 14-dekabrga qadar davom etadigan mahkamada Shvetsiyaning eng yirik telekommunikatsiya shtati Telia Soneraning 3 sobiq rahbari 2007-10 yillar davomida o'sha davrdagi O'zbekiston prezidentining to'ng'ich qizi Gulnora Karimovaga 400 million AQSh dollariga yaqin pora berganlikda ayblanmoqda. Ayblov xulosasiga ko'ra, Gulnora Karimova O'zbekiston telekommunikatsiya sektorini amalda to'lig'icha nazorat qilgan va bu bozorga kirish uchun xorij shirkatlari kelishuv qilishi lozim bo'lgan shirkatlarning hammasi, xususan Telia Sonera turli sxemalar orqali yuzlab million dollar to'lagan Takiland shirkati aslida Gulnora Karimovaga qarashli bo'lgan. Sud jarayonida bu ayblovni quvvatlash uchun namoyish etilgan hujjatlar nusxasi Stokgolm shahar sudi ommaga taqdim etildi. Bu hujjatlar orasida Gulnora Karimovaning so'nggi vasiyatlari ham bor. Shved sudida taqdim etilgan bu vasiyatnomada Karimova o'zidan keyin qonunan tan olinishi lozim so'nggi va yagona vasiyat ekani va boyliklarining egasi ikki farzandi 1992 yilda tug'ilgan Islom va 1998 yili tug'ilgan Imon ekanini bildiradi. Eslatib o'tamiz. Karimova 2015 yilning avgustida jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyati sudi tomonidan bir qator jinoyatlarda aybdor deb topilgan. Jumladan, Karimova jinoiy guruh tuzishga aloqadorlik, o'g'irlik, pul undirish, davlat mablag'larini o'z ehtiyojlari uchun ishlatib yuborish, soliqlar to'lashdan bosh tortish singari jinoyatlarda ayblangan va 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilingan. Rasmiy bayonotda xabar qilinishicha, Karimovaga nisbatan yana bir jinoiy ish qo'zg'atilgan. Unga ko'ra, Gulnora Karimova bojxona qonunchiligi, savdo-sotiq qoidalarini buzish, chet el valyutasini yashirincha saqlash, jinoiy yo'l bilan topilgan daromadlarni qonuniylashtirish va hujjatlarni soxtalashtirishda ayblanmoqda. Mazkur ish bo'yicha tergov hali yakunlanmagan.